Assalomu alaykum va rahmatulloh. Musulmon birodarlarim, mana hozir men yana o'sha sizlarga yana aniqroq ichlarini olib ko'rsataman. Bu o'sha payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda johil amaklari o'tib ketgan o'sha Abu Lahabni uylari faqat tualet qurilgan. Lekin bu tualet qaysi tarafda deb hayron qolishlaring mumkin. Sizga bir yangilikda aytaman, informatsiyada bilishlaring uchun nimada Marva tarafda, Sofa u tarafda, bu Marva tarafda. Shu Marvadan keyin to'g'ri chiqsa, ana shu tualet bor, hammom bor. Ana shu yerda. Keyin sizlarga hozir ichlarini ko'rsataman. Keyin sizlarga yana bitta yaxshi yangilikim bor, bilib olasizlar inshaalloh. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Bu bemikrofonlik gapiryapman. Mana o'sha tualet ichiga kirish ayollarga ham bor, erkaklarga ham bor. Mana hozir kirdik mana shu tualet ichiga. Issiq. Mana ichiga kirdik tualet ichiga. Mana hammom, bu tarafda erkaklar, bu tarafda ayollar, mana bu yer tualetlar, mana bu yer tahoratxona, mana o'shani ko'p kishi menga hasad qilmasin, baxillik qilmanglar, men Alloh sizlarga yuragida iymoni borlar shunaqa menga mavzu tayyorlangan o'shalar uchun xos bir hasadtashlar ko'radi, bir gaplarni yozadi hasadtashda. Mana tahoratxona, alhamdulillah. Mana u taraflari tualet, tualet. Mana bular oddiy suv, suv ichsa bo'ladi. Mana vah, issiq ekan. Zamzam emas, hazilaysiz zamzam. Mana shu Abu Lahabni mana uyini ko'rdilaring, tualet xona qilgan. Subhanalloh. Ana endi sizlarga nimani aytmoqchi edim? Sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim mana bu. Hozir sizlarga yaxshi tushuntiray. Yaxshi tushuntirishni xohlayman sizlarga. O telefonni qo'yibdi joyiga. Mana eshitasizlar, mana ko'p odamlarda narsasi yo'q qoladi. Bir xillar tahorat qilganda soatini bir xillar olib qo'yadi, lekin bir xil soatlar bor, tahorat qilsa suv kirmaydi ichiga. Mana shunday qilib tahorat qilib, yaqinroq bo'lsa tahorat qiladi va esidan chiqib qoladi. Anaqa ketadi, keladi, уже soat yo'q. Bir xil pasporti, bir xillar sumkalari esdan chiqib qoladi, to'g'rimi? Endi nima qilish kerak? Birinchidan 100 marta aytamizki, pul olib yurmanglar deb. Pasportlarni olib yurmanglar. Lekin ko'p pasportlar hoji boshlarda bo'ladi. Endi bir xillar soatini yo'qotib qo'yadi, uzukini. O'shaning uchun endi mana shu yo'qolgan narsalarni qayerdan topsa bo'ladi. Endi ketdi. Masalan, o'zimning soatimni agar bironta insofli odam topib olgan bo'lsa, buni bitta joyga olib borib beradi, xos joyga. Agar bironta noinsof soatni topib oldimi, uzukmi, pulmi, qaytarib bermaydi. Ya'ni ketdi. Lekin insofli odamlar ham bor,
hozir endi yo'qolgan narsalarni qayerdan topsa bo'ladi? Ketdi ko'rsatmaslarga. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Musulmonlar, mana shu hozir o'sha tualetdan chiqdik, o'sha Abu Lahabni uyi tualetidan-ku, o'sha yo'qolgan narsalarni qayerdan topsa bo'ladi? O'sha tualetdan chiqqandan keyin sizga 20 metr yuramiz. 20 metr yurgandan keyin sizga mana xuddi ana shuni tepasida mana shu tualetni tepasida-da u maktabati mafqudat, ya'ni yo'qolgan narsalarni ofisi deganida ana shu yerga kelib mana o'sha tualetni tepasida ya hozir mana yuramiz, pastga chiqamiz. Alhamdulillah. Yo'qolgan narsalarni mana shu yerdan topib olsalaring bo'ladi. Alhamdulillah. Mana shu orqamda turibdi mana. Orqamda turibdi ana shu yerdan yo'qolgan narsalarni olsalaring bo'ladi. Mana. Hattoki o'sha tualetda o'sha pastda mana. Tualet pastda mana shu tualetni tepasiga chiqsalaring o'ng tarafda o'sha kutub nima turibdi? O'sha yo'qolgan narsalaringni bemalol olsalaring bo'ladi. Kimlar soatini, kimlar pulini, kimlar telefonini, kimlar mashinani kalitini, kimlar mandaqa sumkalarini yo'qotgan bo'lsa, ana shu yerdan borib topsalaring bo'ladi. Hattoki bir xillarni bo'yiniga beradi-ku pasport o'rniga. Surati bo'ladi o'shani ichida surat qaysi gazetada turadi hammasi mana shu yerdan topsa bo'ladi inshaalloh sizlarga yaxshi bir informatsiya bo'ldi degan umiddaman alloh rozi bo'lsin sizlarda mana sal yana kattaroq sizlar chiqib ko'rsatay mana shu tepasida alhamdulillah ana to'g'ri shu oq binochilar salomat bo'linglar videolar yana davomli bo'lsin yana kerakli sizlarga inshaalloh axborlarni informatsiyalarni qo'yib boraman inshaalloh assalomu alaykum va rahmatulloh makka shahridan masjidil haramdan